Nahorgi to'y oshini mazasini uy sharoitida 1 kilo oshda keltirishga harakat qilib ko'ramiz. Qanchalik o'xshata olganimizni kommentlarda yozib ketarsiz. 1 kilo osh uchun 300-400 gramm atrofida yog'ni solib, oshimiz kichkina bo'lgani uchun birinchi bo'lib piyozni solib, tilla rangga kelgandan keyin go'shtlarimizni solib qovurib olamiz. O'rtacha kattalikda to'g'ralgan sabzilarimizni solib, ketidan yarim litr suvga 25 gramm tuz qo'shib sovuramiz. Ozgina zira, ozgina zarcha va 100 gramm no'xatni bir kun oldin evitilganini solib, ustini yopib qo'yamiz. Guruchimizni 3 marta chayib, iliq suvga 1 soat ivitib qo'yamiz. 100 gramm magizni bitta chayib qo'shib yuboramiz. 1 soat ivigan guruchlarimizni solib, ustidan 10 gramm tuz qo'shib, guruchlarimizni yoyib yuborib, ustiga tog'rochcha yopib, tagini balandlatamiz. Yaxshilab parlanishni boshlashi bilan tagini pasaytirib 20 minutga dimlab, 20 minut dimlangandan keyin shunaqa chetlarini ko'tarib, tagini pastlatib, yana 20 minutga dimlab qo'yamiz. Yana 20 minut parlangan guruchlarimizni endi ikkala tomonni yaxshilab aylantirib, tagini holatlarini ham ko'rib olamiz. Bizda zirvegina suvini o'zi yetdi, ortiqcha suv qo'shmadik. Ustiga ozgina zira sepib, tagini balandlatib, parlanib chiqishi bilan yana tagini past qilib qo'ygan holatda 20 minutga dimlab qo'yamiz. Oshlarimiz tayyor, guruchlarni qanaqa yetilganligiga o'zinglar baho berishingiz mumkin. Go'shtlarimiz ham xil-xil bo'lib pishib, oshga o'zini bor xususiyatlarini baxsh etgan. Osh uchun ishlatilgan barcha mahsulotlarni gramlarini hamda vaqtlarini video ostidan topishingiz mumkin. Bu videoni uyda qilingan osh baribir o'xshamaydi-yu deydigan insonlarga yuborib qo'yinglar. Xuddi ertalabki nahorgi oshdan mazasi bilan birga bir bo'ldi deya olmayman, lekin qo'ldan kelgancha tayyorlashga harakat qildik. Xato va kamchiliklar uchun ma'zur tutasiz. Vaqtingizga rozi bo'ling. Assalomu alaykum.